Kuyov 2 soatda bezvonak bosaman qulog'ingiz ko'rmini men balo. Ishlamay qolganda siz miyangizga o'xshaydi. Ha, bu svetlaringiz ishlamaydi. Yangi qo'yganik ishlamayapti, buzilganmi deyman shu. Stulcha qani? Ha, oddiy narsa ekan-ku, mana buni istamay qolibdi. Qarab qo'ysanglar bo'lmaydimi, kuyov? Bu hammom munchasi. Mehmonxona-ku bu. Kansalar yoqinglar. Eriganmi to'g'rilash kerak uni. Qani shu kansani? Atyorga olib kelaymi? Shart emas. Ana, hech kim tegmasin, quriydi, cho'tka bo'ldi. Kartochka parchani chopish kerak-da. Ham jig'itchillaydi mana u. Aynan mana bu shop qo'ysan. Ha, bir o'rtasidan arroq qilib, temircha urib qo'yamiz, keyin suvga tiqib qo'yamiz. Mana bularni svarka qilish kerak, kuyov. Ha, bunga svarkaga aytib beraman hozir. Pulni bergana qilmang. Tak, 120 kvadrat travertin qilib beraman, kuyov. Kvadratda $50. Namuncha qimmat bu? 10 yil garantiya beraman. 10 yil umringiz qolganmi, yo'qmi? Qaynona bu narsa qayerdan bilasiz? Ha, endi 15 yildan beri Rossiyada bo'lsa, uyda hamma ishni qilaverib, ham elektrik, ham santexnik, ham stomatolog bo'lib ketdim. Aka, shkatrka zakaz olamiz-a? 35 ming.